Okay, that's LaGrange, Indiana. And he is the Kyle, real workaholic guy. He's gonna introduce like these carriages, how much costs and for what. So what about this horse carriage? Which one? This the one? First one, like. The first one? Yeah. That's around 5,000 or 6,000. Ah, 5,000, 6,000. It's about four people fits. Huh? How many people like fit? Five or go three in the seat if it's like two parents in the front, then a little child, then if it would be in the back, it could also. We sometimes sit four in the back and we hold each other. Ah, so that's usual winter carriages, yeah? For summertime, like that's ones, like here and right there probably. What about that summertime carriages? Those? I'm not sure about those. Ah, a little bit cheaper, but probably, hopefully. Ah, okay. What about the storage rooms? Like, are there bills in there? Oh, I think, come. Oh, it's brochure inside. Brochure, and then it's prices on. How big and the price and... Oh, it's inside? Yeah. Okay. Right there is how much this one costs. Ah, okay. So $11,689. Like, so detailed. Like, it's impressive. Ah, okay, I see. But it's pretty big. Like, you can even live here. House, like, not only storage room. They make some bigger than this. Ah, you mean, yeah, for order probably, special. Definitely. It's just everything handmade. Yeah, that's pretty good deal, pretty good, detailed work. Oh, what about that order, like smaller, like a cheaper, yeah? About 10,000, so inside, all the... Detail information inside, yeah? Yeah. All of them, I think they have a price inside them. Ah, okay. Uh-huh. Yeah, I would appreciate, Kyle. What's your guy's name? Linden. Winden? Linden. Ah, Linden. Ah. Michael. Ah, that's good. That's easy. They call me Ross just shortly. Real name, a little complicated. Rustam. Well, nice to meet you guys. I really appreciate for your information. Bana kichkinagina anaqa bola uchun de bu ot arava. Endi kichkina, juda ham kichkina mana. Ko'rsangiz bo'ladi, vashar qilib qo'lim takoy mini ot de bu. Tur var orada kichkina. Ha, menga Kyle mama ot arabani tushuntirib o'tdi. Bu yerda endi 5-6 ming dollar ekan, deyman o'sha ot araba. Qishkisi mana oyna aniqa tozalaydiganlari bor. Keyin lampochkalari ham bor. Endi sekin yuradi. Mana haydovchi oynadan qarasa bo'ladi. Chotki ishlangan lekin. Mana sekin yurish uchun. Endi sekin yurish ana mana trigonlik belgisida. Yeah, that's mana amishlar aniqa butta eshikchi mashina qo'chiladi. Tepadan pastga. I ichida ja aniqa udobno 4 odam sig'adi. Hozir men boshqa narsalarni tanishtiraman. Mana bu oldi tarafi. Mana mamutchi mana
oyna artadigani. Shunda qo'l bilan mana qilinadi. Oh, put that up. Ah, okay. When no rainy or snowy, like cool weather. Ah, I see. Ah, keyin mana tormoz. Mana tormoz bosiladi. И тигидан полный кабель ану манам кабельдан ана қилади, тормоз беради. Жа бир ажойиб ишланган. Ман бу тигидан анақа секин юрадиган, анақа флашерлар бўлади-ю, сары чиролли. Ўша секин юриётганини билдирадиган свичлар. Кеким мана Bamtı, batareyi anaqa qanç qolganı, vaqt ko'rsatadigani. Ha, hammasi juda ichkari, ichkariga svet juda zo'r, chetki qilingan. Ana bolalarni kishini ot yurish. Mana ham ot kulinadigan mana ham arabalar bir $300, $350 atrofida ekan-da. Mana bu mana manchi joyi adreslari agar kimdir qiziqsa, masalan, qaradir otarov moshi bo'lsa. Mana manaqa kladovka uylar endi Amerika juda ham popularni. Bular masalan narsalar qo'yib qo'yishga-da, o'sha ketmon, betmon, o't yuladigan asboblarmi, har xil o'sha kam ishlatiladigan narsalarni qo'yib qo'yishga-da. Color samples inside this building. Har xil ranglar anaqa kolleksiyasi ichida o'sha любой rangni qilib berish mumkin-da. Ta, mana mana shunaqa ranglar. Har xil o'sha. Mana shu qolgan rangni tanlasa, o'sha zakaz bo'yicha qilib berishadi. Bu yerda qanaqa ishlaydi masalan, ular buni shunoq yasaladi-da, o'sha bitta otaradi, olib borishadi. Keyin taxlab o'sha to'zni qurib berishadi-da, просто ani skelet hamma narsasini olib borishadi. Bunaqa uyni tashib o'tirishmaydi katta mashinada. O'sha joyiga olib borib yasab berishadi. Ben bu uyda mana hozir yozgi anaqa setkalar bilan o'ralgan qurishi. Bu ham anaqa. Bu qanaqa bahoda? 2700 li ham bor, mana qanaqa kattalikda qilib berishadi. Tak har xil 3535. Mana kichkin-kichkin kladovkalar bular. Endi har qanaqa arzoni 1595. Так. Endi Amerika uchun normal baholar hisoblanadi. Ha, mana bo'lsa rangdan tanlash bo'yicha har xil. Voy, o'zi ham bir uchdan ko'p ranglar bor ekan. Mana buni bahosi $11,689. Endi Achkotda-da bu Achkotda uy. Склад. Энди мындан тора барабар ҳам кичкина қилиб беришади-да, энди заказга қараб. Мана боллар учун, яна коттлар учун отарвади. Ашер размер кичкина. Mana mamma otni dumi kesib tashalganda, bu yerda spetsial, masalan, otni dumi kesilgan bo'lsa, zanj belgisiki bu o'sha yer chopishga, o't yulishga ishlatiladi-da. Ana naryoda tovuqlar. Bu anaqa mana mashinaga mana buni ulab qo'yishadi-da, har xil o't yuladigan, ish qilib, har narsalar. Mana yer chopadigan, o'tmasagan yer chopadigan narsa. Mana mamma yozgida, anaqa letni dom, anaqa juda zo'r, ana setka bilan qoplangan, hech qanaqa chivin-pivin o'tib ketmaydi-da. Ha, bu arg'imchoq o'rnatilgan. Endi bu yerda chivinlar ko'p, har xil hashoratlar o'shanga mashina qilishadi, set ko'rinishadi. Mana
oyla bir oturuş ki mantıklı stol kop koyacaktı. Onlar benimle devam alıp korsutu. Korsutu çıkardı genç oy. Ve amışlarını uzunu urf odatları var. Kanuni himoya qilinadi. Mana bu anaqa. Amış, marozni qiladigan joy. Jo, yaxshi toza qiladi anu organik. Endi har xil narsalar kimikatlar qo'shilmaydi. Toza, tabiiy. Anaqa amışlar ice cream sotishadi, muzqaymo. How are you guys? Good, how are you? Oh, great, thank you. Yeah, help yourself. I will after you guys. Yeah, let's get that one. And a cup or cone? Just cup, that's it. And one, two, or three dips? Let's get three. Medium vanilla cone, like a two dip. Yeah. What's your name? I'm Tyler. Taylor. Tyler. Ah, Tyler. So, so in Amish culture, like when you get 16, you got to choose which you're gonna horse ride or vehicle. Yeah. Horse ride because kind of danger, especially when the trucks, all these vehicles, some distracted drivers. Yeah, that's... Yeah. It's up to you if you want to drive a vehicle or not, but it, when you join church, that you can't drive anymore. You. Your cell phone has to go. Who does? But it's up to you to join church. Yeah. Ah, okay. So, lifestyle choice. Yeah. That's good. You have a choice. Yeah, I mean, I thought some places like real strict. Like you gotta go that way or no way, something like that. Yeah, I mean there are people like that, but they're mostly pretty laid back. I mean, ah, that's good. So you can use internet. Yeah. That's I have a cell phone. Ah, that's pretty good. Yeah, I was like kind of too strict. Like so, I see now. Like, thank you. Yep. Appreciate. Uh huh. Mana marojni zakaz qildim. 4 dollar ekan. Shakar qo'shilmagan-da, yaxshi aniqi. Endi shakar, protsess shakarni yemayman o'zi. Ya'ni o'shanga mashinaqa narsalarni aniq qilaman. Ah, men hozir Taylor bilan gaplashdim. Endi Taylor aytibdi-lar, 16 yoshga to'lgandagi yoki 18 yoshgandagi o'zimizdan xohish o'zi o'sha ota araba minish, yo bo'lmasam aniqa mashina minishdi. Lekin anaqa sertifikatga qo'shilgandiki, bunaqa o'sha anaqa seriozli bo'lishadi. O'sha sertifikatga qo'shilish ham, qo'shilmaslik ham bolalarning xohishida. Endi bu yerda lifestyle choice deyishadi. O'sha o'zini hayotiy yo'nalishini tanlashi. O'sha xolis internetdan foydalanadi, xolis foydalanmaydi, o'sha ota-onasini yo'ldan boradi. Mana shunaqa ishlar bo'pti, shunaqa qilib bu videoni yakunlayman. Cho'zib yuboraman shekilli. Sog' salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyatda yuringlar. Keyingi videolarda xabarlashguncha xudo xolisa. Kech bo'linglar.